ota-onalarning taksikligi to'g'risida gaplashamiz. Taksik munosabat bu farzandni ongini, farzandni shaxsiyatini, farzandni hayotini sekin-astalik bilan zaharlaydigan munosabat hisoblanadi. Farzandni o'rtoqlari bilan, aka-ukalarini solishtirgan holatda doimiy ravishda farzandga kritika yog'dirish, ya'ni tanqid yog'dirish bu ayni taksik munosabatlardan biri hisoblanadi. Doimiy ravishda tanqidga uchragan farzand bolalikdan katta hayotga mana shunday o'ziga ishonmagan, irodasiz bo'lib tarbiyalanadi. Farzandni yana bir marotaba aytaman, hayotini va shaxsiyatini o'ziga bo'lgan munosabatini zaharlaydigan munosabat. 1-2-3. Kameraga qaraymiz. Jiddiy o'tiramiz. Ketdi. O'smir qizlarga qanday qilib yondashish? Ongli ota-onalik. Nimani o'rganishim kerak? Nimani noto'g'ri qildim? Ona bilan dugona bo'lsa bo'ladimi? Otalar aynan qanday bo'lish kerak? Qizlar haqida qanday g'amxo'rlik qilish kerak? Aslida hammasi oson. Xatolaringizni tushunsangiz, mas'uliyatni o'z bo'yningizga olsangiz, har qanaqa muammoga yechim topiladi. Va aynan Qizil pomada loyihasining sen muhimsan kursida emotsional holatingizni tekshirish uchun bu hayotga bo'lgan ishonchni oshirish, farzandimizni haqiqatan muhimligini bildirish uchun mana shu qobiliyating seni hammadan ajratib turadi. Mehrga asoslangan munosabat shakllanishiga biz yordam berishimiz kerak. Sen muhimsan aslida unikal kurs. Uning analoglari O'zbekiston, hattoki O'rta Osiyoda ham yo'q. 18-ta o'z ishining kuchli mutaxassislarini bir joyga jamlab, biz onalar va ularning o'smir qizlari uchun maxsus kursni tashkil etdik. Qizlar, bizni sizlar bilan gaplashadigan mavzularimiz boshqacha. Siz o'zingizni 10 darajasiz fikrlaringiz, hissiyotlaringizga mos erkakka turmushga chiqasiz. Bizni tinglashlari uchun, fikrimizni inobatga olishlari uchun doim o'zingizni shaxsiy fikringizni qo'llashingiz kerak. Balog'at davrida terini parvarish qilish, ortiqcha vazn, yuzdagi toshmalar, tabiiy sog'lom va chiroyli bo'lishni o'rganing. Unutmang, eng yaxshi sarmoya bu o'zingiz uchun qilingan sarmoya. Kurs davomida men ham o'z tajribam, bilganlarim, o'rganganlarim, o'qiganlarim bilan bo'lishaman. Farzandingizga har kuni shu gapni ayting. Sen muhimsan. Barchaga assalomu alaykum, xayrli kun azizlar. Bugun siz bilan onalikka, farzand tarbiyasiga bog'liq bo'lgan yana bir dolzarb mavzu, ya'ni onalarning taksikligi to'g'risida gaplashamiz. O'ylaymanki, har biringiz ma'lum bir darajada taksichniy mama degan tushuncha bilan tanishsiz, hamda bu narsani o'sha farzandingizga nisbatan tarbiyada taksik munosabat bildirmaslikni har birimiz istaymiz. Demak, taksik degan so'zni ma'nosi nima? Ingliz tilidan tarjima qilinganda taksik moddalar, masalan, bu zaharli. Ya'ni taksik ona yoki taksik munosabat bu farzandni ongini, farzandni shaxsiyatini, farzandni hayotini sekin-astalik bilan zaharlaydigan munosabat hisoblanadi. Xo'p, ona qanday qilib o'zini yaxshi ko'rgan, o'zini eng qadrlagan farzandini hayotini zaharlashi mumkin? Albatta, buni istagan ravishda qilmaydi. Anglanmagan jarayon bo'ladi. Hamda buni asosiy sabablardan biri onaning baxtsizligi. Bu birinchi eng asosiy sabab, ya'ni ona o'z hayotidan qoniqishi bo'lmasa, o'z hayotida o'zini baxtli his etmasa, o'z hayotidagi o'sha baxtsizliklarda, muammolarda boshqalarni ayblasa, albatta bunday vaziyatda ongsiz ravishda o'sha farzandiga ham mana shu taksik munosabatda bo'ladi. Va bundan tashqari yana bir asosiy sabab bu mana shu ayollarning, ya'ni onalarning bolaligida o'z onasidan aynan mana shunday munosabat ko'rgan, onalariga nisbatan ichida alami bor, onasini kechirmagan va aynan mana shu sababli o'zini farzandiga nisbatan ona statusida aynan o'sha xatolarni qayta-qayta takrorlaydi. Va bu jarayon terapiyada aynan onasiga nisbatan munosabatlar ustida, aynan onasini kechirish ustida, ona yoki ota-ona albatta, kechirish
bo'lish ustida ishlamaguniga qadar davom etaveradi va bu jarayon albatta biz uchun rivojlanishga berilgan signal hisoblanadi. Xo'p, endi toksik onalarning simptomlari to'g'risida gapiramiz. Birinchi o'rinda bu tanqid. Ochiq tanqid, haddan ziyod tanqid yoki yashirin formadagi tanqid ayni farzandlarga nisbatan. Nega doim shunaqa noto'g'ri qilasan? Nega doim ma aytganimda qilmaysan yoki uddalay olmading, nega qo'lingdan bir ish kelmaydi? Yaqin atrofdagi o'sha boshqa bolalar bilan solishtirib yoki boshqa farzandning o'rtoqlari bilan aka-ukalarni solishtirgan holatda doimiy ravishda farzandga kritika yog'dirish, ya'ni tanqid yog'dirish bu ayni toksik munosabatlardan biri hisoblanadi va eng asosiylaridan biri. Sababiki, doimiy tanqid ostida yashagan farzand albatta o'ziga nisbatan ishonchi past bo'ladi va bunday farzand riskdan qo'rqadi. Ya'ni hayotda ma'lum bir vaziyatlarda o'sha shubhalanayotgan, ammo o'zi uchun muhim bo'lgan qadamlarni hech qachon bosmaydi va albatta bunday vaziyatlarda muvaffaqiyatga bo'lgan imkoniyatlardan kechishiga to'g'ri keladi. Chunki biz bilamiz, muvaffaqiyat yo'li doim ham bir xil emas, doim ham oson emas va ayni mana shunday vaziyatlarda faqatgina o'ziga ishongan inson, o'ziga ishongan shaxs men uddalay olaman deb o'ziga ishonib, qo'rquvlarini jilovlab, o'sha natijalarga erisha oladi. Ammo doimiy ravishda tanqidga uchragan farzand bolalikdan katta hayotga mana shunday o'ziga ishonmagan, irodasiz bo'lib tarbiyalanadi va o'sha irodasiz shaxsga aylanadi. Xo'p, ikkinchi simptomimiz bu albatta o'zini boladan ustun qo'yadigan ota-onalar, ya'ni o'z manfaatlarini, farzandni manfaatlarini ustun qo'yish hamda o'zini fikrlashini, o'zini dunyoqarashini go'yoki ota-ona aqlli, go'yoki ota-ona tajribali hamma narsani biladi, farzand esa hech narsani bilmaydi. Bu tarbiyaga nisbatan mutlaqo xato munosabat va ayni farzandni yana bir marotaba aytaman, hayotini va shaxsiyatini, o'ziga bo'lgan munosabatini zaharlaydigan munosabat. O'ylaymanki, har biringiz qachonlardir, balki bolaligingizda o'zingizni ota-onangizdan, balki yaqinlaringizni kuzatgan ravishda bunday vaziyatlarga uchragansiz. Ya'ni, sen nimani bilarding, deyishadi bolaga, to'g'rimi? Yoki katta bo'lganingda gaplashamiz. Sen nima qilib qo'ydingki, sen gapingga quloq solishim kerak yoki kattalar gapirayotganda sen jim o'tirishing kerak degan gaplar bilan farzandning fikrini, uni o'sha ma'lum vaziyatlarga bo'lgan nisbatan bo'lgan pozitsiyasini, nuqtai nazarini qabul qilishmaydi va fikrlarini qadrsizlantirishadi. Va albatta doimiy ravishda bunaqa munosabat ko'rgan hamda eng yaqin insoni, o'zini hayotida avtoritet bo'lgan insonidan bunday bepisand hamda past baholangan, past munosabatda bo'lgan farzandlar, mana shunday munosabat ko'rgan farzandlar albatta o'ziga ishonchi bo'lmasligi va boshqalarga nisbatan o'zini pastroq qo'yishi hamda samooценкаsi, ya'ni o'ziga beradigan bahosi nosog'lom bo'lishiga olib keladi. Xo'p, davom etamiz. Bolaga nisbatan munosabatda o'sha tarbiya metodlarida unga qo'yayotgan zapretlar, ya'ni taqiqlarni hech qanday tushuntirish siz amalga oshirish, ya'ni farzandga nisbatan masalan yo'q, bugun bormaysan, ko'chaga chiqmaysan o'rtoqlaring bilan, yoki yo'q, men senga olib bermayman, yoki yo'q, sen bugun biz bilan hech qayerga bormaysan, biz o'zimiz boramiz, deyildi va bo'ldi. Ya'ni taqiq qo'yildi va mana shu taqiqni farzand qabul qilishdan boshqa hech qanday imkoniyat yo'q, hamda unda savol qoldi: nega mumkin emas? Nega mana shu vaziyat vujud keldi? Ammo savolga javob hech qachon yo'q. Va albatta bunday vaziyatlarda farzand ich-ichidan vaziyatni noto'g'ri tushunishi mumkin. Asosan albatta balog'atga yetguniga qadar ba'zi paytlarda undan keyin ham albatta farzandimiz shunchaki asosiy sababni men ota-onamga kerak emasman. Ota-onam meni qadrlamaydi. Ota-onam meni yaxshi ko'rmaydi. Meni his-tuyg'ularim, fikrlarim ota-onam uchun umuman hech qanday ahamiyatga ega emas degan qarorni qabul qiladi va ayni mana shu fikrga ishongan holatda yashashda davom etadi. Bu ishonch, bunday ustanovkalar esa doimiy ravishda katta hayotda tasdiqlanadi. Ya'ni atrof
atrofdagi insonlar ham aynı mana shu munosabatni unga bera boshlaydi. Ya'ni aynı mana shunday munosabatga farzand eng avvalo e'tiborni qaratadi. Nega? Chunki unda buni tasdiqlaydigan bolalikdan o'sha ong osti ustanovkalari bor. Shu sababli ham o'ylaymanki, mana kurs jarayonida o'zingiz ham ko'rib turibsiz, qanchalar biz farzandga qiladigan muloqot munosabatimiz, unga bildirilayotgan munosabatimiz, unga berayotgan tarbiyamiz qanchalik uni shaxsiyatiga ta'sir qiladi. Biz o'ylaymiz, mana shu hozir sanab o'tayotgan vaziyatlar, ya'ni tanqid qilsak, motivatsiya bergan bo'laman, o'zidan ketib qolmaydi, sal siniqroq bo'ladi tabiati, uni boshqarish oson, menga quloq soladi, itoatli bo'ladi deb o'ylaymiz. Aslida esa unday emas. Aslida bunday farzandlarni o'sha erishishi mumkin bo'lgan muvaffaqiyatlarini, bosib o'tishi mumkin bo'lgan juda ham chiroyli yo'llarini yopgan bo'lamiz. Go'yoki qanotini qayirgan bo'lamiz. Shu uchun albatta sizga, ya'ni onalarga, tajribali onalarga, yosh onalarga birdan bir tavsiyam, o'z farzandingizga nisbatan munosabatlaringizni hozirdan to'g'irlab, ularni ustida ishlab boring va farzandlaringizga nisbatan faqatgina ekologik tarbiya metodlarini tanlashga harakat qiling. Xo'p, bundan tashqari yana qanday toksik usullar, ya'ni toksik muloqot usullari bor? Keyingilari bu farzand aybdorlik hissini chaqirish va uni uyaltirish bilan manipulyatsiya qilish. O'ylaymanki, yana bunday vaziyatlarni ham juda ham ko'p ko'rgansiz. Bunday insonlarni sizni atrofingizda bor, chunki haqiqatan ham jamiyatimizda toksik onalar kam emas. Afsuski, bu haqiqat. Xo'p, bunday vaziyatlarda ayni jabrdiydi ongida yashaydigan onalardan ko'p eshitamiz. Ya'ni o'zini baxtli bo'lishga ruxsat bermagan ayollar. Masalan, farzandim uchun butun umr yashadim. Farzandimni deb ishlamadim. Farzandimni deb rivojlanmadim, uyda o'tirdim. Yoki sevmagan insonim bilan farzandimni deb yashadim. Bolam o'gay ota bilan katta bo'lmasin yoki otasiz katta bo'lmasin degan maqsadda o'sha sevmagan insonim bilan, nafratlanadigan insonim bilan bir tom ostida butun umr yashadim degan pozitsiya bilan endilikda farzandidan o'sha unga nisbatan uni hayoti uchun qilingan qurbonlikni, hech kim so'ramagan qurbonlikni e'tibor bering, o'rniga nimadir kutishni boshlaydi va har doim o'zini kutishlari oqlanmagan vaziyatda men sen uchun yashaganman, butun umr umrimni senga baxshida qildim, seni deb bir baxtli kunim bo'lmadi, seni deb sayohatlarga bormadim, seni deb o'rtoqlarim bilan ko'rishmadim va hokazo hokazo, doimiy ravishda o'sha o'zini cheklagan imkoniyatlarini doimiy ravishda farzandga eslatgan holatda unda aybdorlik hissini chaqirishadi. Yoki yanada manipulyatsiya bundan tashqari boshqa bir variantlarda ham bo'lishi mumkin. Masalan, farzandning fikrini, pozitsiyasini qabul qila olmaslik. Faqatgina o'zini pozitsiyasi to'g'ri degan fikrdagi onalar, ya'ni agar men aytganimdek qilmasang, mayli, o'zing bilganingni qil, deyishadi va gapirmay qo'yishadi. Bu passiv agressiya va toksiklikning juda ham bir yuqori ko'rsatkichi hisoblanadi. Ya'ni farzand unda aybdorlik hissi chaqirildi. Albatta, tarbiya bilan biz onalarga qarshi bormaslik, onalarga quloq solishni biz unga singdirganmiz. Endi esa ayni o'zini fikri to'g'ri ekanligini bilib turgan vaziyatda ham siz mana shu manipulyatsion instrumentlar orqali uni ayblab, uni o'z fikringizni qabul qilishiga majburlayotgan vaziyatingizda sizga qarshi bora olmaydi. Natijada esa albatta bu u uchun kuchli bosim, chunki har bir inson o'zini tafakkuriga, o'zini ongiga, o'zini o'sha vaziyatni ko'radigan bir fikriga, pozitsiyasiga ega va doim ham siz haq va farzandingiz nohaq bo'lmaydi. Mana shunday vaziyatlarda farzandingiz haq ekanligi, o'zini fikriga ega bo'lishga, o'zini pozitsiyasiga ega bo'lishga, o'zini o'sha vaziyatga ma'lum bir nuqtai nazari bo'lishiga va balki xatodir, ammo o'sha xatolarni qilishga ham haqli ekanligini tushunmasak, demak biz hali ham farzandga nisbatan toksik munosabatda bo'lgan bo'lamiz. Balog'at davri inson hayotining eng muhim bosqichlaridan biridir. Unda ruhan va jismonan o'zgarayotgan o'smir shaxs sifatida shakllanadi. Ulg'ayish davomida ota-ona bilan o'zaro kelishmovchiliklar, fikriy qarshiliklar va turlicha dunyoqarash ikki avlod o'rtasida to'qnashuvga sabab bo'ladi. Xo'sh, buning yechimi qayerda?
sen muhimsan. Onalar va o'smir qizlar uchun yangi loyihani qarshi oling. O'zbekiston va xalqaro toifadagi eng tajribali 20 nafar mutaxassis. Ota-ona va farzand o'rtasidagi munosabatlar bo'yicha 100 dan ortiq maxsus video efirlar. Psixologiya va fiziologiyaning turli yo'nalishlarida 100 dan ortiq ilmiy ommabop video materiallar. O'z xohishlarini anglash va o'zini qabul qilish uchun 15 ta audio formatdagi affirmatsiya va meditatsiya. Men kerakli insonman. Meni Alloh muhabbati ila yaratgan. Mavzularni mustahkamlash uchun 50 dan ortiq dars qo'llanmalari sizga taqdim etiladi. Sen muhimsan kursida farzandining yoshi, jinsidan qat'i nazar har bir ona o'qish imkoniga ega. Qolaversa bu kursni 12 yoshdan katta o'smir qizlarga ham olib berishingiz yoki qizingiz bilan birgalikda tajriba va bilim orttirishingiz mumkin. Darslar 1-maydan start oladi. Kursga hozir yozilish imkoniga egasiz. Sen muhimsan. Farzandingiz sizdan har kuni eshitish kerak bo'lgan so'z. Xo'p, bundan tashqari albatta farzandiga ishonmaydigan, uni qo'llab-quvvatlamaydigan, aksincha unga nisbatan doimiy ravishda ishonchsizlik bildiradigan, ya'ni farzandni aqliy salohiyatiga, uni aqli idrokiga, uni intellekti, uni iqtidoriga, uni ma'lum bir o'sha imkoniyatlarini gumon ostiga qo'yadigan onalar ham toksik onalar hisoblanadi. Ya'ni qo'lingdan kelarmikan, qilmay qo'ya qolgin, mana bu universitetga emas, mana bunga topshira qolgin, u yerda konkurs kichkinaroq. Yoki mayli boshqa xorijiy davlatlarda o'qimay qo'ya qolgin, u yerda juda ham xavfli, shu ko'zimiz oldida bo'la qolgin degan munosabatni doimiy ravishda bildirish. Ya'ni bu farzandni yoshidan qat'i nazar bo'ladi. Kichkina bolalarga nisbatan yo'q, mayli qo'yaver, o'zim qilaman deydi. Yo'q, mayli men bu yoqqa chiqmay qolgin, yiqilasan deydi. Katta yoshlardagi o'sha masalan o'qishiga nisbatan bo'lgan imkoniyatlardan ketishiga majburlaydigan bosim ostida, ta'sir ostida yoki yana qanaqadir mana shu rivojlanishga yo'l bermaydigan onalarni nazarda tutyapman. Va albatta bunday vaziyatda doimiy ravishda takrorlanganda farzand ham sekin-astalik bilan mana shu narsaga ishonadi. Ya'ni men uddalay olmasa ekanman. Mana bu men istayotgan ko'rsatkichlar, men o'zimga qo'yayotgan maqsadlar men uchun juda ham katta ekan. Men uchun juda ham yuqori ko'rsatkich ekan. Menda bu narsalarga erishish uchun, bu maqsadlarga erishish uchun imkoniyatim yo'q ekan. Salohiyatim yetmas ekan degan ishonchga borib qoladi va albatta yana bir marotaba aytaman, hayotidan qoniqmaydigan, muvaffaqiyatsiz, jabrdiyda ongidagi insonlar kelib chiqadi va bunday insonlar davom etadi o'z farzandlariga, o'z yaqinlariga o'sha hayotdan qoniqmasdan yashashini translyatsiya qiladi, ya'ni ularni hayotiga zaharli ta'sir etishni boshlaydi. Shu sababli bu zanjirni ayni o'zimizni zvinomizda to'xtatishimiz kerak. Albatta, o'zimiz agarda farzandlarimizga nisbatan, yaqinlarimizga nisbatan toksik munosabatda bo'ladigan bo'lsak, albatta ayni hozir bu narsani ustida ishlab, toksiklikdan chiqish vaqti keldi. Siz uchun, sizning o'zingizning baxtingiz va farzandlaringizni to'laqonli, baxtli va muvaffaqiyatli hayoti uchun. Albatta, bu hammasi emas. Toksiklikning ko'rinishi juda ham ko'p bo'ladi. Yana bir ko'rinish bu farzandni shaxsiyatiga tegish albatta. Ya'ni tarbiya jarayonida, u bilan munosabat, muloqot jarayonida farzandni shaxsiyatiga tegish. Bu balki qachonlardir, kimlardir, qaysidir ota-onalar o'ziga bu narsani ruxsat bergan bo'lishi mumkin. Balki sizning ota-onangiz o'ziga bu narsani ruxsat bergan bo'lishi mumkin. Ammo siz o'zingizning farzandlaringiz bilan munosabatda mana shu narsaga hech qachon yo'l qo'ymang. Chunki hech qanday tarbiyada farzandni va umuman olganda hech kimning shaxsiyatiga tegishga bizning haqqimiz yo'q. Har bir inson Allohni suygan bandasi, har birimiz Alloh uchun qadrlimiz, sevimlimiz va mana shu tushunchani biz farzandimizga kichkinaligida yo'q singdirgan holatda katta qilishimiz kerak. Bu uchun esa uni shaxsiyatiga tegishga bizning haqqimiz yo'q. Har qanday jahl ustida bo'lmang, har qanday umidsiz holatda bo'lmang, har qanday qiyin vaziyatda bo'lmang, asabiylashgan bo'lmang. Farzandingizni shaxsiyatiga tegishga haqqingiz yo'q. Yana bir marotaba bu narsani sizga takrorlayman. Agar bordi-yu hozir ayni tarbiya jarayonida shu narsaga
o'zingizga ruxsat berayotgan bo'lsangiz, ya'ni farzandga nisbatan qo'pol so'zlarni ishlatsangiz, uni kamsitsangiz, undagi kamchiliklarni topib unga ko'rsatishga harakat qilsangiz, uni so'ksangiz, la'natlasangiz, albatta bu narsani to'xtatishga harakat qiling. Nega ayni hozir mana shu narsani o'zingizga ruxsat beryapsiz va qanday qilib bu narsani to'xtatish mumkin? Mana shu savolga o'z oldingizda rost javob bering. Mana shu narsadan boshlang. Ko'zingizni yummang bu muammolarga. Albatta, albatta, o'z ustingizda ishlasangiz natija bo'ladi va vaziyatni albatta o'zgartirish mumkin. Albatta, bundan tashqari unga jismoniy ta'ziq o'tkazish, ya'ni qo'l ko'tarish, urish bu ham toksiklikning yuqori bir ko'rsatkichlaridan biri. Chunki hech qanday tarbiyada, balki qachonlardir, asrlar avval o'sha madrasalarga, ustozlarga olib borib, "Go'shi sizniki, suyagi bizniki" degan bir fikrlar bilan olib borilgan. Ammo o'sha vaqt uchun, o'sha davr psixologiyasi uchun, o'sha davrda farzandlar, umuman olganda insonlar evolyutsiyasi uchun bu eng xayrlisi bo'lgan. Ammo hozirgi farzandlar unday emas. Hozirgi farzandlar o'z hissiyotlarini juda ham yuqori darajada his qilishadi, o'tkir his qilishadi va o'z chegaralarini ham yaxshi his qilishadi. Ammo siz u uchun avtoritet bo'lgan inson tomonidan doimiy ravishda unga nisbatan jismoniy ta'ziq o'tkaziladigan bo'lsa, farzand agressiv, farzand ichida nafrat uyg'onadi. Farzand sizga nisbatan ishonchsizlik bildiriladi va albatta bu chuqur hissiy jarohatlarga sabab bo'ladi. Bunday farzandlar, ya'ni hissiy nosog'lom farzandlar albatta o'sha kelajakda o'zi ham baxtli munosabat qurishiga, insonlarga ishonishiga, yaqin, yaxshi do'stlar orttirishga va hamda bir insonga ishonib, u bilan turmush qurishga qiynaladi. O'ziga nisbatan doimiy ravishda o'sha qachondir ota-onasidan olgan, ammo o'ziga yoqmagan munosabat, ya'ni o'sha agressiya, o'sha jismoniy ta'ziq beradigan insonlarni chaqiradi. Bu juda ham bir-biriga bog'liq bo'lgan murakkab bir jarayon va ayni hozir sizni farzandlaringiz sizdan olayotgan toksik munosabatni balki siz baholay olmayotgan bo'lishingiz mumkin. Balki farzandingizga to'g'ri tarbiya beryapman deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Albatta, hozir bu narsani baholab, bu narsani ko'rib bo'lmaydi. Ammo albatta bu jarayon va siz unga ko'rsatayotgan o'sha toksik ta'siringiz kelajakda o'z ko'rsatkichini o'zining dahshatli oqibatlarga olib keladi. Shu sababli yana bir marotaba albatta o'z ustingizda ishlab, toksik ona bo'lishdan o'zingizni to'xtating. Bundan tashqari albatta farzandni turli dahshatli nokonstruktiv jazolash usullari bo'ladi. Bunday usullar ham hozirgi davr tarbiya metodlariga hech qanaqasiga to'g'ri kelmaydi va hech qanday sabab bunday jazolash usullarini oqlamaydi. Chunki farzand hozirgi davrda mana shu jazoni menga qo'llashayotgan ekan, ota-onam, demak ular to'g'ri qilishyapti. Demak men qandaydir bir xato qilgan ekanman degan xulosalarni chiqarish o'rniga shunchaki sizni ayblaydi. Shunchaki ichida o'zini sevilmagan, qadrlanmagan his etadi va sizga nisbatan nafrati va alamzadaligi kuchayadi. Bunday farzandlar esa hali aytib o'tganimdek chuqur jarohat shakllantiradi va albatta bunday vaziyatlarni uzil-kesil hal qilish kerak va bunday jazolash metodlarini tarbiya jarayonidan chiqarish kerak. Hamda yana bir vaziyat bu bolani ustidan kulish, uni masxara qilish. Bilamiz, farzand endi-endi sekin-astalik bilan o'zini shaxsiyatiga nisbatan munosabat shakllantirayotgan bo'ladi va sizni unga nisbatan bildirayotgan munosabatingiz asosida ayni o'ziga nisbatan bahoni, o'ziga nisbatan munosabatni, o'ziga nisbatan yuqori darajada qadrlash yoki past darajada qadrlash, ya'ni o'zini qadrlamaslik shakllanib qoladi. Va shu sababli ayni unusidan kulishingiz, uni tashqi ko'rinishida qandaydir bir jihatlar bo'lishi mumkin. Qulog'i katta, ozg'in, semiz va hokazo. Mana shu so'zlarni unga aytib, ya'ni haqiqatni aytib, ammo o'sha tanqidiy bir kulimsirab
masxarabozlik bilan unga yetkazish albatta unda komplekslar shakllanishiga olib keladi. Albatta o'sha so'zlarni boshqa insonlardan eshitsa, bu narsa unga juda ham kuchli ta'sir qiladi. Chunki buni sizdan ham, o'zini hayotidagi eng muhim, eng mehr kutgan insonlardan ham eshitgan va bunga ishongan. Shu sababli farzandingizni tashqi ko'rinishi, nutqida ma'lum bir defektlar bo'lishi mumkin, ya'ni rivojlantirish kerak bo'lgan bir xislatlar bo'lishi mumkin. Yoki o'zini kayfiyatiga, shaxsiyatiga tegishli bo'lgan ba'zi bir vaziyatlar, masalan, ziqna deyiladi. O'zini narsalari bilan bo'lishga tayyor bo'lmagan bolaga namuncha ziqnasan deyishadi. Yoki masalan, hissiyotga beriladigan farzand namuncha yig'loqsan, namuncha injiqsan deyishadi va o'sha shaxsiyatidagi jihatlarni kulguvga olib, uni masxara qilishadi. Albatta, buni ham oldini olgan holatda bunday vaziyatlarga umuman olganda o'zingizga ruxsat bermasligingiz zarur, chunki bolaning ustidan kulish bu uni qadrsizlantirish. Ya'ni sen men uchun ahamiyatsizsan. Men seni qo'llab-quvvatlamayman. Ya'ni bu dunyoda siz o'zingizni qo'llab-quvvatlashingizdan go'yoki uni uzoqlashtiryapsiz. O'sha qo'llab-quvvatlashdan, mehrdan, unga bera olishingiz mumkin bo'lgan ishonchdan uni mahrum qilyapsiz. Bu esa farzandingizga berishingiz mumkin bo'lgan eng katta jazolardan biri. Bundan tashqari, albatta, mana shu hozir aytib o'tgan simptomlarim ichida, jihatlarim ichida, ya'ni toksik onalarning jihatlari ichida aktiv agressiya, passiv agressiya, bundan tashqari gazlighting bor, ya'ni farzandni ma'lum bir noqobillikka, ma'lum bir murakkabliklar, muammolar borligiga ishontirib qo'yish va bunday vaziyatlarda, ya'ni senga ko'z tegan, senga kinna kirgan yoki shunaqangi charchayapsan, ey bolam, shunaqangi charchayapsan deb doimiy ravishda farzandiga nisbatan rahim bildirish, ishonch, unga nisbatan haligi g'urur, havas hissi emas, balki doimiy ravishda rahim, o'sha unga nisbatan voy bolam bechoragina degan fikrlarni aytish. Bu esa farzand o'ziga nisbatan ham xuddi o'sha hissiyotlarni his etish, ya'ni o'zini bechora, nochor, ojiz, kuchsiz, noqobil his etishiga olib keladi. Shu uchun albatta e'tibor bering. Mana shu jihatlarni ichida o'zingizni tanigan bo'lsangiz, bu jarayonda albatta o'z ustingizda ishlashingiz kerak va albatta eng avvalo bu vaziyatni qabul qilish, tan olish, ha, menda mana shu toksiklik bor ekan deyish va albatta buni ustida ishlab, natijaga erishishingiz mumkin bo'ladi.